Watching you stand alone, all of my doubt suddenly goes away somehow. One step closer. I have died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I have Kırmızı çizgimiz. Hoş geldin. Salam aleyküm. Hoş geldin. Ayağım düşüklük Yavuz. Selamünaleyküm. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Tıklayıp tıklayıp oturmuşlar. Şunlar kızıklar. Böyle verin, böyle verin. Vallahi açıp böyle koyun. Amel bilan chaqir. Amel bilan Amel. Amel bilan Amel bilan. Amel bilan. Charchaganimiz yo'q, ta'lim lekin. Endi to'ydan charchab bo'ladimi? Ha, to'ydan bo'lsin. Hoş geldiniz. Hoş geldinizler. Yigitlar. Generalni O'tir. Qochib ketasizlar. Ha, qochmayman, men nariyoqda ham kontrol qo'shibman-da. Yaxshimisizlar, yaxshimisizlar, xabaringizlar, borish kelishlarimiz ham umrlik bo'lsin, Xudojon. Yoshlar ham qo'sha qarisin, baxtli bo'lsin. Ko'zlaringdan bir damla da yosh ko'rmayin. Enang bilan otangday bo'lib yashangar. Hech biz bularning birgina achchi chuchisini eshitmadik. Shunday mashg'ala bo'lar hammaga. Go'raldalar, Xudojon, unib o'sib ketinglar. Bo'ldi. Nima deyip boshqa? Bara chivara suyib yuringlar. Borgan yeringda balday botib ketgan qizim. Kuyovim bu yerga o'g'il bo'lib kelsin, sen ham u yerga qiz bo'lib bor. Heyecanlısın. Atma. Tamam. Elif, Elif ovqat baksın. Rüstem, ya Rüstem. Haming aytgan. Hakkı. Hayır, nasıl değil. Oldu. Ki. Ya bravo olmaz olsun. Bravo bula. Olmaz. Kıygan kıygan. Açıları ruhsat ama bu var. Azra azra açsın. Doğru aytasiz, doğru doğru. Doğru aytasiz. Açılarga o'zi ko'p. Nima yapmalı emas. Sonra to'ydan so'ng jangaram nima qilsanglar haqlanglar. Sizlarni jiyvanglar so'ng pishirasizlar. Pishirib, pishirib olay. Ayman aka, bugun kirib turamiz, ichiraveramiz. Boshqa kun kulmasak ham. Yo, kuldiranman bir marta. Kulmadan bo'lma, bugun kulmasa qachon kuladisan, ha? Kuldimi? Halakachi. Ha, men ichmayman. Mayli, to's aytasizmi? Suv qo'ying. Qabul qan, qabul. Mangizlara. Qabul qilib ketdi. Mana bugun Alloh subhanahu to'y, Pirmatovlardikida to'y. Nasib qilsa to'yimiz to'yga ulashsin. Nevaramiz, qizimiz, o'g'limiz qo'shakarisin, baxtli bo'lsin. Nasib bo'lsa Turkmanistonga borganda sunnat to'ylar berib, kelin to'ylar berib, shu to'ylarda ham duch kelaylik inshaalloh. Baxtli bo'linglar nevaralar. Omon sog' bo'ling. Hem sizga ham. Var bular kerak. Hech tortmay ketmadi emas. Bular kim bular? Kelinimiz sondur. Toshlarimiz sondur, kelinimiz Aynura ikov baxtli bo'lsin-da. Nasib bo'lsa hamisha to'ylarda o'tirib yuraylik. Alla to'ylarda ham o'tirib yuraylik-da. Oh. Yo, o'rtada qolmaysan, borsan, o'taylik bor. Ham kuyov, ham ena. Hech begonasi yo'q buni ichida. Ular jiyan. Oldin ham aytgan, kallasiga tiyapti deb. Xudo har tarafdan. Har tarafdan o'zimizdan bo'ldi. Begonasi yo'q. Hamla qashiq jaqinroqdan suyishib Halasi, sen qo'yding endi. Eng g'alabasi shu. Aman benim nima deyim, nasip bo'lsa Sondur bilan Aynur ham baxtli bo'lsin. Qudachilik ming yillik dedi. Hamisha qatnash kerak yaxshi kunlarda. To'yda ham xayrlisi bilan kulib o'ynab o'tkazib olaylik nasip bo'lsa. Baxtli bo'lsin. Baxtli bo'lsin bular. Tugan bo'lmaydi, bilasizmi? Olyapman. Hamma ko'rsatdi. O'zi o'qay yasab bo'ldi, shuni yaxshi bo'lsa. Sistem olyapman. Alırım, alırım. Benim alırım gerek. Çapak, çapak. Jaqınlaştırayıq, niyə aparayıq? Bütün... Apam çakırlar da apam. Ama gelin Kallada bu kalla yo'q. Chiqdi. Barakat. Başla sizga Buni oshnamiz ko'rmay qolyapti. Sizni turursiz. Olyapman. Olyapman. Yana bir marta. Zakon usul. To'xta, inasiga ber. Shuni ham tushirib ol. Eng qiziq yerini. Eng qiziq yerini ber. Yediraverim, alıverem. Rahmat. Ay, siz kılavraçım benim. Çenerlik'te Aynur nima bo'lasan? Kılavraç degichin, biz kılavraç degichin, ha o'sha. Alloh shukr, shu kunlarga yetkazganiga shukr. Bir tushirib olaylik. Kilometr yana qo'yib turing. Iye. Qancha javob ber? To'yda kulmali. Bo'ldi. Nimaga Sen javob? Nimaga javob? To'yda kulmali. Niye qaraysan? Olayapman. Kamerayı düşürüyoruz. Rustam Nurana aka. Niye qara, niye qara? Tamam. Anam şey yaptı. Ben aralıklı alıp koyungan yok. İse başka da düşer. Tağımına da düşürse basa. Surat koyun. Solda kırmalı. Qayerga qarab kuydiray? Hava qarab kuydiray. Hava qayerda bu yerda? Shu ova, shu qipla shu. Qipla hava to'g'ri turibsiz. Men Belki kameradan alalım. Şunun için aytyapman O benim. O benim. Naziri qani? Chapardan, Gulbovdan, uni kuyovdan olamiz biz, kuyovdan. Kuyov beradi hali. Hadi. Chimildiqni naryoqda tutib жаңағы жерде çanta. Kengishda жаңағы. Bekam bo'lsin. Ne qochib turamiz, bir iynamiz bor, iynamizni ham olaylik. Men ham qarayman, jag'alarni yaxshi to'g'irlab boqaman. Kim nereki? Qilmasin. Nasibsa. Berdingmi? Berdilar. Ay, bir chaqmoq ketib beradi. Aman nima qilib Ber berma ular. Ashna beradi. Arama shu. Ashna beradi. Oldi ashna nima shuncha? Qani yana boshqa birov yo'qmi chimildiq tutqiday? Atga. Chimildiq bir tarafini. Yana bir kishi kelsa. Oynaga qaramiz. Nimani ko'ryapsizlar kelajakda? Mutlu yıllar ko'ryapti, nima ko'radi? Bir umr baxtli bo'lingizlar. Ikongizni Xudoga topshirdim. Bir-biringizga hamisha baxtli bo'lib yuringizlar. Yomon kunlaringiz ham shunday bo'lib yursin nasib bo'lsa. Egiz-egiz qizlaringiz bo'lsin, egiz-egiz ullaringiz bo'lsin nasib bo'lsa biz ham nevara to'y, armiya to'y, kelin to'y deb chovib yuraylik. Nasib bo'lsa umrlaringiz uzoq bo'lsin hammalaringizning. Biroz oldiroqqa suyishingizlar, siz haqda bir tigib qo'yay. Ayrilmangizlar bir umr nasib bo'lsa. Abi ko'rinmaydi ya. Hali tushiring kamerasi Bir umr baxtli bo'lingizlar. Amin. Ay yaşa. Ay rahmat. Ay baxtli. Uni ko'rsatib turgan nasib. Aşnalar juda az beryapti. Pastga ketyapman. 10 kilo, 20 kilodan bir şey mi olur ya? Beringiz, beringiz. Aynen 20 olur artık. Boshqa oshnasini chaqiraylik, qilchib tursin, yana birov kiysin oshnalarni. Qo'yvermaydi, qo'yvermaydi. Oshnalarni yana birov kirsin desa. Bo'lmaydi, yana birov kirsin. Kiysin, kiysin yana birov. Xayli ishni oshna kelgan ishga jirasin deng. Aytdingiz. Yana shuni ham olib qo'yingizda kelin chiqarib. Juda ko'p berib jardingiz. Hayla qarang, chapang deydi ikkita bir. Shunda rozi qil. Hayla duo. Shunaqa o'tkaz. Men qarab rozi qil. Tamom, qalqamiz. Bo'ldi. O'lim o'sib qo'sha karib nasib. Ay baxtli, oltin taxtli bo'lib. Topmay turdi. So'ngra qarab. Qo'sha karinlar. Nima deymiz? Hamisha davlatli bo'lib juringlar, bolalarni o'xshab. Salonlashib ketaylik. Ha? Chiqib ketaylik, chiqib ketaylik. Buni unutib kerak birinchi. O'tkirmayman debdi bu yerda. Bularmi? Bilammi? Yo'lim uzatdik bular. Bu ishlar. Buni oshnasi olib ketdi. Solmasa. Va, o'zim desam. Beradi, beradi, shuni. Yo'q, Oyoqlarimni kiyib, farzga berib turaman. Nargiz sizdagi chiqsam, Qara chiqaring. Bismillahirrohmanirrohim. Oyog'imdan chiq, Aynura. Ha? İyi yapmış, az bergandan shu qog'oz berolmadim, qilmayapti. Yorum sesini qo'yibman, patinkasi jo'g'lab qoldi. Yo'q, men bilan gaplashaman. Yo'q, agar Allah aytganingiz kelsin. Allohu akbar. Mindiring mashina. Mindirman. Kelinni Hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi. Çık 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 çık. Al şurayı. Al. Ver numarayı. Kaç. Ya qaçda ketadi ya tushuntirdi bari. Otang uyniga taz bino qo'yib, qo'lin qo'yib chiq. Ay do'stini nima birinchi? Do'sti. Xudojon ay baxtli, ay baxtli, farhonchiqdan baxtli. Xudojon hamma o'sib ketgan. Kamera al, kamera çeker. Çıksanıza buraya. Türkmenistan'da böyle işte Mutlu musun? Nasip qilsa. Tez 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 kel. Boshqa to'ylarga Uyga tamam. Istamay turib uyga tamam. Aymon aka. Uch tarafda baraqa ko'raqani. Bir ko'rish kerak bitta. Hayvat borib bilishgani. Birinchi dengizni hal qilib qaytib kelayotganda tushib ketamiz. Dengizni hal qilib kelayotganda nima? Shuni aytyapman-da. Millatni borib shu yoqda bir jina olaylik. Yo'q, Ey, anaqa bordan marujna bir bo'lmasa. To'g'rimi? Mayli, mayli, mayli. Yo, uni qilamiz u yoqda. Bu yerda hali qilinayotgan ish ko'p. Просто mana yerda hal qo'yib deyapman-da birinchi. Ha, parlataylik deyapsiz. Mayli. Roman dengizga qarab tursan. Nariyoqqa, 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 nariyoqqa. Bu yoqqa qara. Bu yoqqa qara. Yo'q, istamanglar, bu suratga tushyapti. Ey, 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 ey. Шампанский kaçlayapti? So'ng, so'ng. So'ng. Sal ko'tar, sal ko'tar. Yo'q, emas, yo'q emas. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Bu yoqqa seppa qo'y. Kamera Bo'ldi, bo'ldi. Sijan bo'ldi-da. Hamma qochdi. Nima kerak bu? Narsaga biyora turing. Hozir boradi. Kun zakonni bo'lib turadi. Fotograf chiqqan, meni ham olingizlar da, ben konkretni suratga tushirar ekanman. Bo'lib keldi, bo'lib keldi, Imom aka bo'lib keldi. Men shu bo'libdi qochirmayman deb o'rlab turibman. Bilasiz, ma. Shampanskiy qo'yib chirilib chirilib. Yaxshi baribir. Endi tushma suratga. Ikkovi bir-birimizga yaqinlashmay qoldi. Hamma keyin qaytadan tushamiz. Yo'q, shunda turaversin. Barda ko'rinmaydi zaten. Ko'rinsa ham kesib tashlaymiz so'ng suratni. Kim olgan juga? Kechki stakanlarni olib qaytganlaringda. Aytib boqdim, stakan ishdan chiqmasin. Kun chiqadi, tezroq bo'lar. Kun chiqayapti, tezroq bo'lar. Qaranglar, olib qara. Kelin qara. Yana bir bir. Oldi mashina. Bo'ladi, zakonni. Bo'lib ketdi. Shahrux, Sanjar. Ichmanglar, mayli. Oshnalar, ichmanglar. Готов turinglar oshxonga. Zakonni o'tkazak. Qo'y, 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 jasanglar. Ko'rasizlar shuni. Kim qoldi? Oldi hamma? Yo'q yana bor. Tost aytib kerak. Bunlar işte baxtli bo'lishdi, Aynura kelman baxtli. Hamisha qo'shalarimiz kerak. Kerak kelsa. Bo'ldimi? Bo'ldimi? Qo'shib, qo'shib, qo'shib bering. Qo'shib. Aytilganlarga qo'shib. Ha, aytilganlarga. Hammasi. Borib qo'shadi. Nima deymiz osham? Baxtli bo'ling kelin bilan. Bundan buyog'i yo'lingiz yakka emas, oldingizda yo'ldoshingiz bor. Hamisha qayerga borsangiz oldingizda olib boring-da, boshinglar bilan tanishtirib. Aroqday arasi bo'lib, vinoday vip olib, shampanskiyday shadi ham bo'lib, pivoda hamisha foydali bo'lib. Biladi, biladi. Biladi. He, jaqinlashinglar, ushlab hech tushirmayman. Ukam. Ko'targanda ham bor ishimiz. Ushlab turaveramiz. Ramazon, Ramazon. Ey Ramazon. Mana qo'shingiz yozib berasizmi bizga aytaylik? Mayli osham. Tuttum, tuttum. Круг общий bo'lib tushadi. Qo'limizdan qo'ymasak bo'ladi. Ushlab tur, qo'yib tur, farq qilmaydi. Sherik al. Fotoapparatni ham ushlab turibdi. Zabt ketib turibdi. Tarix iznachi. Kutimashtir. Saklama tezroq, tezroq, tezroq. Başında qo'shilganman, chiqaman. Yo'q, buni jonli bor. Ha, bormi? Bor, bor. Jonli bormi? Jonli bor. Bas. Bakalım lan bu çıkmalı. Стой, стой. Hoş geldin. Ayağımda şimdi kesin. Hop, ey dostum. Dostum, ben dostum. Tushmay turg'uchini oldilar. Aldidan olib chiqib ketdi. Shakar hammasi toyma, shakar choy zoti toyma. Ha? Qattiroq bo'l, qattiroq bo'l. O'zi mast kerak bo'lmasa. Zot toyma. Jol jol yedirmi o'zi? Jol yedirib kelgan, qolsin shu yerda, qolsin kelin shu joyda. Shunda bo'lsin, sog'aman. Ha, Jirinlar katta kelin bu. Nurboy bobom bilan Rahila momam. Katta kelin emas, qiz. Chiqib jirinlar nasib qilsa, erkaklarimdan o'ynab o'sib, ay vaqtni kuntatli bu. Nasib qilsa Xudoyjon degan qo'shaklar sog'aman o'ynab. Quyruqni ko'proq qilin kelinga, quyruqni qani ko'ramiz. Quyruq chiqsin kelin. Ya bismillahirrohmanirrohim. Ha? Kuyovga suyak bersangiz ham bo'ladi, suyak berasiz. Yo'q, yo'q, menga beraman. Suyak bersangiz ham bo'ladi. Kami tursin. Boshqa kerak ko'chatib qo'y. Kiymasa kissasi qo'y. Ha? Kiymasa kissasi qo'y. Yo'q, oshnalarga oshir. Ha, shular jiysin. Ha, jiysin. Ben öderim uzak. Ben öderim uzak jiysin. Ben köyler jiysin. Jiysin uzak. Asar hamma toptirgan. Uzat hammasi jiysin shu yerda jiysin. Shakarcha oyna hazar qildingizmi? Buni yana boshqa nimasi kerak? Duoni bering. Duoni, duoni ayting, duoni ayting. Kelinime boyadi, shunday bo'lsin, sog'man. Uyda qo'shak berib, Alloh qizlar qilib nasib qilsin. Ishlab, Rahila shularning baxtiga quvonsin. Oyoqlaringda shunday bo'lsin, hamisha qabul bo'lar, nasib qilsa qabul, o'g'il qabul kelin. Kelin emas, qiz bo'lib, javob xizmatini qil Rahila mama. Oldingday qiz bo'lib. Olqi qabul bilaman. Ol bo'lsin deng. Ha, nasib qilsa jonlari sog' bo'lsin, hamisha sog' omon naf qilib o'ylasham to'ylardan sog' omon. Jamga yedirmas, qiz deysiz. Boshqa irimiz yana qin oynasi shakarchayni. O'ni shakar chimdirqa kirgan so'ng. Tamam, uni qin irimiz nima qilsa. Endi sen turma. Ojarganda o'rtada qolib ketdi. Chopon ol. Ko'rmayman. Chomotirib kirsizmi? Chalmon qayerda? Keyin men orqamdan. Chumon o'da kirdi. Man bu yoqda. Bunaqa og'am chechmay kirib ketmaymiz. Kiraversin, to'plama kirsin. Keyin Bismillahirrahmanirrahim. O'tdan Şeyh ang, ang, nima sen aşağıya açın ang. Nima sanatgan bo'lsan? Qildingizmi bular? Kelin, kelin. Yo'q, meha, meha. Şöyle qo'yib olaman. Shu yerga Kelinning onasini ro'molini chech. Ha, menga quloq tutib. Betini ochib ko'rsin. Tamam, hech kim yo'q bular, bular qilgan paytda. O'zir. Eshitib qolgan. Keyin betini och. Uyda qolyapsizmi? Men ko'rmaymanmi? Malaydan. Malaydan. Chimizroq sizlar qilib Non javob qo'ysangiz ham bo'ladi bitta. Endi keyin ro'molni avaylab oldini qo'y. Belbovni chechasan. Birinchi to'pini. To'pini. Shunday qo'y, endi belbovni qo'y. Ro'mol mahkam. Men ko'rmaymanmi? Yo'q, yo'q. Aslında çok yeminle bana kerak da kamera qarab boraverman, ko'rinsin. Qaytib ochiladi kamera. Ko'rmaymanmi sher? Yo'q, yo'q. Ha, tortib turayin. Shimildirning orqasida turadi. Endi chopon chechib bering. Yine qarama, kameraga ham qarama. Bitta yo'qda. Bo'ldi. Endi kameraga qarab kamera to'xtaydi shu yerda. Ikkovimiz bila-bila kameraga qarangizlar, shu yerda kamera to'xtaydi. Alaykum assalom. Yaxshimi jonim, sog'likmi? Uni ham yaxshimi? To'yda ishda qolib ketdinglarmi? Şurada bir ciştir bana da. Kızlar şakır ciştir bana. Tuttular hazır kendi şok kuturamam bile. Ana birov qani hozir sen bu yoqqa o'tmadingmi? Qoshiq olib kelamiz. Yana birov qol, yana bir. Ikkovi. Kim var edi? O'tga ekan. Ochamiz. Bu bo'ldimi? Nima deylik, yurtimizga ham tinchlik bersin. Hammang sog' omon. Bu valizlarni olib kelib, bilasizmi, uchovi var. Uylarına oshlar. Va to'g'ri, valizlar tayyormi? Nimayam rahmat. Valizam keldimi? Kichkina valizam. Valizlar keldi. Opa, inilarim, Seydir, Abdulla, hammang Nurullah, man to'y yaxshi o'tyapti. Bu yoqda ham yaxshi o'tkazinglar. Qaynotanglar, Aynurajonni ham uyiga olib keldik. Boshqa nima deymiz? Boringlar, jim ichinglar, o'tiringlar. Biz ham borib to'ytanlarda ham nasib qilsa to'y qilib. Konsertini ikkovini mana qo'shiq aytib chiqadi, shunga shomilda boshqalar qo'shiqdan ketadi shu. Ey sog'. Bu ham tayinlab bo'laveradi. Endi mayli, aytgan so'zlarga qo'shilamiz. Nima deymiz? Birinchidan elimiz tinch, yurtimiz omon bo'lsin. Yoshlar ham baxtli bo'lsin. Bilan qo'shqoqni qo'shaversin. Alloh qizi ko'p qilsin. Elimizga, vatanimizga, yurtimizga eng kerakli mashg'ullar bo'lsinlar. Mamlakatga borib, elimizga borib, odam hamma to'yga qatnashib nasib qilsin. Shu ko'p rahmat, sog' bo'linglar. Ko'p ko'p. Shofirlar chaqiring, shofirlar kelsin. To'qi chaqiring, kelsin. Kelsin, shofir. Shofirlar chaqiring, shofirlar. Abi iş yaxshi. Alaykum assalom. Tamam. Oldik. Ana endi o'zbekcha urf-odatimizga ko'ra kelin salomini boshlamoqchimiz. Avval boshda aytaylik, gunoh bo'lsa qaytaylik. Kelin salom qiladi, yig'o bilan yegiladi. Qabul aylang xaloyiq, sizga salom yor yor. Qabul aylang xaloyiq, sizga salom yor yor. Tog'i toshni qirqigan, ikki yoshni bir qilgan. Kelin salom qiladi, yig'o bilan yegiladi. Qabul aylang Parvardigorimga salom yor yor. Qabul aylang Parvardigorimga salom yor yor. Makkaning yo'lida, jay namozi qo'lida. Kelin salom qiladi, yig'o bilan yegiladi. Qabul aylang bobojonlari, sizga salom yor yor. Qabul aylang omajonlari, sizga salom yor yor. Qaynotasi uchun o'choqlarni o'ydirgan, ho'kizlarni so'ydirgan. Kelin salom qiladi, yig'o bilan yegiladi. Qabul aylang qaynotasi, sizga salom yor yor. Qabul aylang qaynotasi. Qaynonasi sizga salom yor yor. O'g'il tug'ib eringan, to'y qildim deb kerilgan. Kelin salom qiladi, ebo bilan egiladi. Qabul aylang qaynonasi sizga salom yor yor. Qabul aylang qaynonasi sizga salom yor yor. Bozorma bozor yegilgan, kelinga sarpo qidirgan. Bozorma bozor yegilgan, kelinga sarpo qidirgan. Qabul aylang ammajoni sizga salom yor yor. Qabul aylang ammajoni sizga salom yor yor. Xalalari ham tayyormisiz? Mehmon kelsa xush degan, mehmonxona bo'sh degan. Kelin salom qiladi, ebo bilan egiladi. Qabul aylang xalajonlari sizga salom yor yor. Qabul aylang xalajonlari sizga salom yor yor. Tog'alari tayyormisiz? 3 kun oldin kelganlar, kostyumni kiyganlar. Kelin salom qiladi, ebo bilan egiladi. Qabul aylang tog'ajonlari sizga salom yor yor. Qabul aylang tog'ajonlari sizga salom yor yor. Qo'shnilar tayyormisiz? Boy devordan qaragan, to'y qachon deb so'ragan. Kelin salom qiladi, ebo bilan egiladi. Qabul aylang qo'shnilari sizga salom yor yor. Qabul aylang hamsiyalari sizga salom yor yor. Endi esa oshlari tayyormisiz? Sochlari qiyshiq taragan, qizlarga havasla qaragan. Sochi qiyshiq taragan, qizlarga havasla qaragan. Kelin salom qiladi, ebo bilan egiladi. Qabul aylang oshnalari sizga salom yor yor. Qabul aylang oshnalari sizga salom yor yor. Salomat bo'lingizlar oshlari. Akajonlari tayyormisiz? Yugurib yugurib yelinmagan, charchash nima bilinmagan. Yugurib yugurib yelinmagan, charchash nima bilinmagan. Kelin salom qiladi, ebo bilan egiladi. Qabul aylang akajonlari, yangajonlari sizga salom yor yor. Qabul aylang akajonlari sizga salom yor yor. Kelinoyimizning do'stlari uchun tepada jonni boshlatgan, yigitlar kelsa laf otgan. Tepada jonni boshlatgan, yigitlar kelsa laf otgan. Kelin salom qiladi, ebo bilan egiladi. Qabul aylang deganajonlar sizga salom yor yor. Qabul aylang deganajonlar sizga salom yor yor. Ana endi kuyov uchun yetib keldi. Qarsaklar bo'lsa mehmonlarimiz. Yigitlarning sardori, kelinimiz xaridori. Yigitlarning sardori, kelinchagimiz xaridori. Kelin salom qiladi, ebo bilan egiladi. Qabul aylang kuyov sizga salom yor yor. Qabul aylang kuyov sizga salom yor yor. Ana endi kuyov sirasida katta iltimosimiz bor. Kelinoyimizning oydek yuzini ochib qo'yishga ruxsat beramiz. Baxtli bo'lgaysizlar. Turamiz, qarsaklar bilan azizlar, qani. Endi mana shu yerga Kuyovto'raning Dilara yangasini, kelinoyimizning onajoni Sag'ir Jamol opamiz sizlarni ortaga taklif qilmoqchimiz. Davrani kengroq olasizlar, hurmatli mehmonlarimiz. Gullarni olib kelingizlar. Kelin-kuyovlarning onasiga, yangasiga bo'lgan ajoyib sovg'alari bor. Qarsaklar bo'lsa mehmonlarimiz. Bahorda ne eksang dalangdan qaytur. Oh urib tiz cho'ksang nolangdan qaytur. Otangni, onangni asrasang bolangdan qaytur. Mayli charxning toshi tars ketsa ketsin. Otang ketmasin, onang ketmasin. Boshingdagi toju kavang ketmasin. Sog'lar muborak bo'lsin. Baxtli bo'lingizlar, qo'sha qarangizlar. Endi esa keng davramizga hurmatli kelin-kuyovlarimizni baxt valsiga taklif qilib qolamiz. Ben bal arısı gibiydim senden önce. Bak pervaneye döndüm seni görünce. Yara kül olsam da yine senden ayrılamam. Yoluna döndüm ben sensiz olamam. Yana yana kül olsam da yine senden ayrılamam. Bin yıl yaşasam yine sana doyamam. Sana gönlümü verdim ey nazlı güzel. Seni almazsam gözlerim açık gider. Bana ellerini ver, hayat seni sevince güzel. Yoluna adadım ömrümü ben, gel kaçma güzel. Bana ellerini ver, hayat seni sevince güzel. Sana gönlümü verdim nazlı güzel. Sana gönlümü verdim nazlı güzel. Seni almazsam gözlerim açık gider. Bana ellerini ver, hayat seni sevince güzel. Yoluna adadım ömrümü ben, gel kaçma güzel. Bana ellerini ver, hayat seni sevince güzel. Sana gönlümü Sana gönlümü verdim nasıl güzel. Baxtli bo'lingizlar, qo'sha. Endi esa hurmatli kelin-kuyovlarimizni joylaringizga o'tirishga ruxsat beramiz. Marhamat, kelin-kuyovlarimiz. Ukraina tojiklar, Turkmaniston o'zbeklar, yaqin yiroqdan Istanbulning barcha atrofidan tashrif buyurgan mehmon mezbon, Hazrati inson, insonning Allohning farzi-yu insonning qarzi bo'lmish salomimni yo'llagayman. Assalomu alaykum o'tirganlar, turganlar, uylanganlar, bo'ydoqlar, xalajonlari-yu ammajonlari, to'yga kelgan xudojonlari, to'yga kelganga kelmaganlarga, mana shu qarshimizda turgan kamerachilarga, kechamizga tashrif buyurgan san'atchilarga o'z salomimni yo'llagayman. Aziz mehmonlarimiz, siz bizni shu yerga jami-jam qilib turgan davramiz to'g'risidagi ikki yosh, biri oy, biri quyosh, Farhod va Shirin, Layli va Majnun, Zuhra va Tohir o'z baxti misolida ovlanib, tovlanib, bugun hammaning ko'nglini birdek olib turgan davramizning aziz juftlari bo'lgan Kuyovtira Sondir bilan liboslari o'zlariga yarashgan kiyimlaymiz. Aynura xonlarning baxt to'ylariga xush kelibsizlar, aziz mehmonlar. Hurmatli kelin-kuyovlar, men sizlarga shunday baxt tilaymanki, baxtdan qochib, omadga qoqiling. Quvonchga suyanib turib, shodlik soqmoqlaridan yuring. Charchaganda mehr chashmasidan, omad ariqlaridan suv ichib, hayot yo'llarida xushlik davom eting. Ertakdagi malikaga aylangan, sultoniga kelin bo'lib saylangan kelinchak qutlaymiz bugun to'yingiz. Astonasiz nurga to'lsin o'yingiz deb. Endi esa aziz mehmonlarimiz, har narsaning ochilishi bo'lgani kabi bugungi kelin-kuyovlarimizning baxt to'ylarini ochib berish uchun tabrik so'z navbatini hurmat ehtirom bilan Kuyovtiraning Eshmurod bobosidan ilk bor tabrik so'z navbatini eshitib qolmoqchimiz. Eshmurod bobosi keling. Uy kuni qaytgan yaxshi. Uy yangragan yadorlar yaxshi. To'y qaytadir bobojonning ajoyib so'z. Aziz do'stlar, bo'lingiz kechamiz naqshi deb Eshmurod bobosi. Assalomu alaykum. Akamiz, xush keldingiz. Rahmat. Guldiroz qarsaklar bo'lsin mehmonlarimiz. Salomat bo'lingizlar, omon bo'lingizlar. To'ylar muborak bo'lsin deymiz, hurmatli kelin-kuyovlar. Baxtli bo'lingizlar, qo'sha qarangizlar. To'ylar muborak bo'lsin. O'ksinma dunyoning tashvishini deb, yig'lama nomardning mishmishini deb, og'rinma hayotning yoz qishini deb. Ukajon, ko'rasan hammasi yaxshi bo'ladi. Keladi zo'rlardan zo'rlari arda. Tugaydi gumonlar, tugar malomat. Chin do'st bo'lsin sen uchun sabri va toqat. Ko'rasan hammasi yaxshi bo'ladi. Baxt uchun qasd qilar kimningdir yori. Kimgadir armon go'zal diydori. Kelganida bir kun umr bahori. Ko'rasan hammasi yaxshi bo'ladi. Salomat bo'lingizlar, baxtli bo'lingizlar deymizda. Hurmatli mehmonlarimiz, ana endi o'zlaringiz bilasizlar, har bir to'y qo'shiqsiz, kuysiz o'tmaydi. Ondan oldin mana shu kelin-kuyovlarni hurmat izzat qilib kelgan, ota-onasini hurmat izzat qilib kelgan qavm qarindoshlari, sizlarni esa keng davrimizga yozilgan stollar boshiga o'tirishga ruxsat beramiz. Hammalaringizga yaqinni ishtaha tilagan holda navbatimizni san'atkorlarga bermoqchimiz. Bu oqshom kelin-kuyovlarimizning baxt to'ylariga bizning Turkmaniston xalqimizning Koytandon etrofida o'zining bulbul ovozlari bilan elimiz orasidan joy olgan Shozamon Ochilov hamda Oliya Benjiyeva, shuning bilan birgalikda bizning yana Turkmanistonimiz ot qozonan artisti Dilnaz Kenjiyeva sizlarning xizmatlaringizda bo'ladi. Tegirmon navbati bilan buyuk san'atkor hurmat bilan deganlaridek navbatimizni san'atkorlarga beramiz. Marhamat san'atkorlarimiz. Ey rahmat, to'ylari muborak bo'lsin. Barcha Turkmaniston elimga sog'lik, omonlik tilayman. Barcha mehmonlarimizga afiyat bo'lsin. Sizlar uchun duo qilamiz. Kelin-kuyovlarimizga baxt tilaymiz, omad tilaymiz. Bugungi kunda inshaalloh yaxshi o'tsin. Yana o'z sababimdan kelin-kuyovlarga baxt tilayman. Sizlar uchun barcha qo'shiqlarimiz bo'ladi. Mehmonlar uchun. Bozorga chiqibdi qulupnay, yetkazdi Xudodan aylanay, irinib irinib olg'anay, mening onamni ko'rgani kishilar yo'lni bilsa ham, oyimda tikonlar o'ssa ham, bir dasta olib qo'ysa ham, onamni ko'rgani bo'laman. Kelsam ham kutgan oldim, bog'iga bosadi chopib, Qilsak ham yarashib olay. Quloqchaga osib qo'ygan zirakni o'chirsan. Azob bilan gaplashsam ham qalbimdan ketmaysan. Esla meni, baxtli ertalasida esla meni. Yomg'irlar charasida esla meni. So'lib ketgin mayli unutma meni. Unutma meni. Esla meni. Makka zor poyasida esla meni. Yerlar orasida esla meni. So'lib ketgin mayli unutma meni. Xullasini, boshqasini tanlaganim yo'q. Tegib ketdi qancha qizlar, qaraganim yo'q. Ozodani qo'lidan ham ushlaganim yo'q. Menda qolgan ro'molchangni tashlaganim yo'q. Esla meni, baxtli ertalasida esla meni. Yomg'irlar charasida esla meni. So'lib ketgin mayli unutma meni. Unutma meni. Esla meni. Makka zor poyasida esla meni. Yuraklar orasida esla meni. So'lib ketgin mayli unutma meni. Unutma meni. Rahmat. Mehmonlarimiz uchun yangi qo'shiqlarimizni davom qilamiz. Qani ketdik. Barcha qo'shiqlarimiz mehmonlarimiz uchun, do'stlarimiz uchun, musofirda yurgan yigitlarimiz, qizlar uchun davom qilamiz. Men o'sha ishqdan kuygan bolaman, qanday? Men o'sha ishqdan kuygan bolaman. Yor-yor aytib to'yingda yonaman. Kerakmas endi menga o'zga yor. Bo'lding bir umrga armon. Bu ko'zdagi qayg'u g'amlardan nishon. Nahot qolim sensiz aqlim ham hayron. Qanday yupatay aytgin o'zimni. Seni qurgan baxtim chilparchin vayron. Ahil bergan edim qalbim qasrini. Parcha-parcha qilib ketding barini. Balki oddiyligim yoqmadi senga. Tanlading kimlarning sen go'zalini. Men o'sha ishqdan musofir mardikormas. Yo'lning qora oqida adashamiz gohida. Allohning panohida musofir mardikormas. Och yotsa kerak naqar, kimda yo'q bola chaqa, yuragida yara chaqa. Musofir mardikormas, musofir mardikormas, musofir mardikormas. Rabbim saqla bana, musofir mardikormas, musofir mardikormas, musofir mardikormas. Allohning panohida musofir mardikormas. Barakalla. Salomat bo'lingizlar. Omon bo'lingizlar. Charchamasdan jo'shib-jo'shib o'ynagan aziz Tashlab hurmatini. Rahmat mehmonlarimiz, rahmat san'atkorlarimiz. Hurmatli mehmonlarimiz, ko'rib turganingizdek, bugungi to'ylarimiz yaxshi qo'shiqlar bilan, ajoyib raqslar bilan juda-juda qiziqarli boshlanib ketdi. Endi to'y boshida to'y egalari tomonidan ko'rib turganingizdek bir nechta ro'mollar, erkak tishortlari qabrimizga prezga kelib tushgandi. Hozir esa qo'shiqlarimizga xos va mos qilib o'ynagan aziz mehmonlarimizning ismlarini tuzsamda kelib prezlarni olib kelishini so'raymiz. Marhamat qilib birinchilar qatoridan Halima xalasi, otasining Kyotraning oshna do'stlaridan Shohla xalasi, Qizilgul xalasi, Nargiza, Ahmed akamizni, Guloy hamda Gavhar mehmonlarimiz, yana Roza. Kelingizlar, ismlari zikr etilgan mehmonlarimiz: Halima xalasi, Shahlo xalasi, Qizilgul xalasi, Nargiza, Ahmed, Guloy hamda Gavhar, Roza mehmonlarimiz uchun atayin prezlarimiz bor. San'atkorlarning ajoyib sozlari ostida. Kelingizlar, hurmatli ismlari zikr etilgan mehmonlarimiz. Kelingizlar, qara! Halima, Shahlo, Qizilgul, Nargiza, Guloy, Gavhar, Roza. Yana ham aziz mehmonlarimiz, davramizga prezlarimiz uchun Diloram Mahriba, Xotcha yengasi, Sardor ukamiz, Eldor, Musulmonqul, Behruz, Begzad, Jasur, Doston hamda mana shu yerda Ilyos, Bibigul. Kelingizlar, ismlarini qo'ygan mehmonlarimiz. Diloram marhaba yengasi, Xotcha yengasi, Sardor, Eldor, Musulmonqul, Behruz, Begzad, Jasur, Doston, Nodirbek, Bibigul hamda Ilyos. Kelingizlar, qara. Barakalla. Gerçekten o'ynagan mehmonlarimiz. Rahmat. Endi hurmatli mehmonlarimiz, sizlardan iltimos, kelin-kuyovlarga izn bersangizlar o'rtaga olmoqchimiz. Chunki kelin-kuyovlarimiz uchun syurprizlarimiz bor. Hurmatli kelin-kuyovlar, vaqt qayb etmadan sizlarni o'rtaga olmoqchiman. Kelingizlar, hurmatli kelin-kuyovlarimiz. Erining topganini o'ynab yerkan bir ayol. O'g'lining topganini o'ynab yerkan bir ayol. Bekorga aytilmagan xalq ichida shu maqol. O'g'ling yeb o'rga ketar, qizing yeb qirga. Charaqlagan uylaring kelinlarga qoladir. Sendan keyin kim bilar ne kuylarga saladir. Uyim, bolam, chaqam deb olaverma xavotir. O'g'ling yeb o'rga ketar, qizing yeb qirga. O'g'illarda qo'sh moshin, sen yurasan piyoda. O'zlaridan ortmaydi moli bo'lsa ziyoda. Bolam, bolam, bolam deb nima ko'rding dunyoda? O'g'ling yeb o'rga ketar, qizing yeb qirga. Endi hurmatli kelin-kuyovlar, mana shu yerga kelib turingizlar. San'atkorlarimiz, tayyormisiz? Hurmatli kelin-kuyovlarning bugungi mahfillarga kelingizlar. Kelin-kuyovlarning bugungi baxt to'ylariga Maral Tans to'pari tashrif buyurgan. Hozir Maral Tans to'parini Lezginka tansini tomosha qilamiz. Aziz mehmonlarimiz, sizlardan guldiroz qarsaklar bilan. Tayyormisiz? Qara, bo'lmasa Maral dans topari. Salomat bo'lingizlar. Maral dans topari uchun guldiroz qarsaklar bo'lsin mehmonlarimiz. Salomat bo'lingizlar. Endi hurmatli mehmonlarimiz, kelin-kuyovlarni tabriklaydigan mehmonlarimiz bo'lsa, so'zga chiqadigan mehmonlarimiz bo'lsa, bemalol ismlarini yozdirib ketishlari mumkin. Kelin-kuyovlarni tabriklaydigan mehmonlarimiz bor bo'lsa, sizlarning diqqatlaringizga. Agar tabriklaydigan mehmonlarimiz yo'q bo'lsa, yana ham navbatimizni shodlik bilan qo'shiqqa beramiz. Barcha aziz mehmonlarimizni keng davramizga ajoyib o'yinga taklif qilib qolamiz. Bir keyin bir olam sehri ohangi, tobora ochilir yangi va yangi. Kalomim sayridan g'aflatda qolma, bahorman yangi har nafasim rangi deb qo'shiq navbatini Turkmanistonda ot qozongan artist Dilnaz Penjiyevaga beramiz. Barcha aziz mehmonlarimizni keng davramizga o'yinga taklif qilib qolamiz. To'ylar muborak bo'lsin. To'ylar muborak bo'lsin. Assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar. Aynurajon, enangni hurmatlab shu yerga keldim. To'ylaring qutlug' muborak bo'lsin. Dünyada en bahtlı çift bo'linglar. Seni çok seviyorum gerçekten. İnşallah seçken yarın bilen güzel, mutlu bir hayat yaşarsın. Sahip Cemal, Benim çok sevdiğim bir arkadaşım. Sağ Cemal, gelsene. Arkadaşım değil, kardeşim. Çok severim. Burada Cünesliler var. Cünesliler var mısınız? Ben de bir Cünesliyim aslında. Ama nasıl bir Cünesli? Neyse. Mehmanlar, bugün Aynur Hoca'nın hem de onun seçken yarının toyundamız. Kutlu mübarek olsun Sağ Cemal. Sizge hem kutlu mübarek olsun. Ha. Dünyada en bahtlı çiftler olun nasip olsun. Bu koşuklar Sağ Cemal'ın hürmetine, Aynur Hoca'nın toyuğa savga olsun. Mehmanlarımızın hammasini tanzga çağırırız. Поехали! Teşekkür ederim Dilnaz Penjiyeva. Bizim yani ustozimiz sizlar uchun davom qilamidi? Dilnaz Penjiyeva. Qani davom qiladi sizlar uchun? To'ylar muborak bo'lsin. To'ylar muborak bo'lsin. Oh, Geceler üstü geceler. Geceler geceler vay geceler. Sensiz yaşam olmaz aydın geceler. Geceler geceler ah geceler. Bana azaplarla ne düşünceler. Geceler geceler vay geceler. Sensiz yaşam olmaz aydın geceler. Tashlama hurmatini. Salomat bo'lingizlar. Omon bo'lingizlar. Rahmat sog'liqlarimiz. Endi esa hurmatli mehmonlarimiz mana shu yerda kelinimizning Rustam akasining sovg'asi Maral Tanstofari. Kelingizlar, qo'shnilar. O'yini kelin-kuyovlar uchun sizlarga taqdim etmoqchi. Marhamat. Maral Tanstofari sizlarga taklif etamiz. Mana bu Maral Tanstofari Rustam akasining sovg'alari. Teşekkür ederiz. Maral Tansavarı, sağ olun, var olun. Aziz mehmonlarimiz, endi to'ylarimiz yaxshi qo'shiqlar, ajoyib raqslar bilan davom etyapti. Yana prezlarimiz bordi, hozirgi prezlarimiz shu. Aygul singlimizni, Lola, Hurriyat, Sheroli akasining oshnasi, Azamat kuyovning sinfdosh o'rtoqlaridan Bo'ritosh, Shahzoda, Muhabbat, Barno, Dilan mehmonlarimizni prezga taklif qilmoqchiman. Takroran ismlaringizni aytmoqchiman. Aygul, Lola, Hurriyat, Sherali, Azamat, Bo'ritosh, Shahzoda, Muhabbat, Barno, Dili. Kelingizlar, sizlar uchun atay prezlarimiz bor, san'atkorlarimiz. Sozlar ostida ismlari zikr etilgan mehmonlarimiz. Kelingizlar, qani. Aygul, Lola, Hurriyat, Sherali, Azamat, Bo'ritosh, Shahzoda, Muhabbat, Barno, Dila. Endi esa mana shu yerga Kuyovturaning kursdosh o'rtoqlarini prezga taklif qilmoqchiman. Marhamat qilib, Shohruz, O'tkir, Renat, Rejab, Beshbo'ri, Sunnat, Behruz bormi? Kelingizlar, Kuyovturaning kursdosh o'rtoqlari. Kuyovturaning kursdosh o'rtoqlari. Shohruz, O'tkir, Renat, Rejab, Beshbo'ri, Sunnat, Behruz. Endi mana shu yerda Kuyovturaning katta O'rozgul ammasi tomonidan 100 tala prez qo'yilgandi. Mana shu prezimizni Oliya singlimiz o'zining ajoyib qo'shiqlari bilan barchani lol qolib o'ynatdi. Oliya singlimiz, qani? Rahmat. O'yinga chiqqan barcha mehmonlarimiz salomat bo'lingizlar, omon bo'lingizlar deymizlar. Endi esa tabrik so'zlarini mana shu yerda kelinlarimizning Rustam akasi, Nurona yengasi, Bibijamol xolasi, Feruza, Nargiza opalari. Kelingizlar, tabrik so'zlarini sizlardan eshitmoqchimiz. Kelinlarimizning Rustam akasi, Nurona yengasi, Bibijamol xolasi, Feruza, Nargiza opalari. Iltimoslar, mehmonlarimiz, barchalaringizni tabrik so'zlariga taklif qilmoqchiman. Kelingizlar, ismlari qo'ygan mehmonlarimiz. Rustam akasi bormi? Keling, akajonim. Alo. Aynur singlim baxtli bo'l. Qo'shakar. Qo'shakar. Allah ko'p bo'lsin. Deyman. San'atkorlarimiz rozi bo'lsin. Onalar, yangalari, akalarining xotiralari uchun chiroyli san'at ostida. Sog'lar muborak bo'lsin. Rustam akasining, Mavlona yangasining, Oygina xolasining, Oygina otalarining sovg'alari kelinlar chiqadigan eng yaxshi sovg'alardan bo'lsin. Rahmat. Salomat bo'lingizlar. Berilgan sovg'alar abadiy bo'lsin. Mehmonlarimiz iltimoslardan chetga chiqasizlar. Endi hurmatli kelin-kuyovlar, sizlar uchun hayajonli daqiqalar yetib keldi. Hurmatli mehmonlarimiz, endi esa og'zimizni totlantiramiz, keyin qo'shiqqa davom etamiz. Hurmatli kelin-kuyovlarimizni keng davramizga o'rtaga olmoqchimiz. Kelingizlar, kelin-kuyovlar. Hurmatli kelin-kuyovlarimiz, o'rtaga olamiz sizlarni. Kursdosh o'rtoqlari, kelin-kuyovlar kelganga qadar kelingizlar. Kursdoshlari bormi? Kuyovlarning kursdoshlari, kelingizlar. Sondarjo. Sondur. Aşa baxtli bo'l. Sizga shoshilar orasida hammasidan salom. Eng bir yaxshi niyatli aqlimiz hozir. Hamisha aroqday orasi, vinoday bepali, pivoday foydali, shampanskiday shadiyam bo'lsin. Gorko! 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 Sondarashna joshingiz uzun, hamisha ishda baxtli bo'lingizlar, kelin bilan qo'sha qarib nasib bo'lsa, eng baxtli mashinalar biri bo'lsin. Bozorda topilmas, izlab topilmas baxt saodat sizlarga yor bo'lsin. Hamisha kunlaringizdan so'lmasin. Nasib bo'lsa, yillar o'tgandan bir yildan so'ng nevara to'yda o'tirib yurak. Baxtli bo'linglar. Hech payt kunlaringiz so'lmasin. Rahmat, kursdoshlar uchun chiroyligina sozlar. Endi kursdoshlari iltimoslardan kelin-kuyovlarni kelingizlar o'rtaga olamiz. Davramizga pastalar kelsin. Kelin-kuyovlarning baxt to'ylariga yarashgan pastalar. Yo'qchilik ayolga emas, erkakka kelar ekan sezilar. Dardu hasrat yer ekan ko'ngil to'rini. Ko'z yoshing yuvmaydi zamin sho'rini. Ba'zan murda ham topolmay qolar ekan go'rini. Yo'qchilik yigitlar, yigit zorini. So'zing ham o'tmay qolar ekan goh. Qochishadi oshna og'ayni seni ko'rgan choq. Qani suyangan bog', ishongan tog'. Yo'qchilik yigitlar, yigit zo'rlar. Tashvishlar o'raydi to'rt tomoningni. Tosh chiqaveradi yegan noningdan. O'zingnikilar ham ba'zan o'tkazib yuboradi joningdan. Yo'qchilik yigitlar, yigit zo'rlar. Omad yo'q, atalaga tosh yo'q. Yo'qlab kelmas ekan bir yaqin kishi. Nomardu pastlashlarga tushadi ishi. Yo'qchilik yiqitar, yigit zo'rlar. Ilohim yigitlarimiz baxtimizga sog' omon bo'lsinlar. Ko'kraklari yerga tegmasin ilohim. Davramizga pastalar kelsin, hurmatli mehmonlarimiz. Pastalar hozirmi? Kelinimizning onasi, Kyotraning yangasi, kelingizlar. Mana shu yerda kelinimizning onasi hozir yonida, lekin Kyotraning onasi mamlakatda Turkmanistonda. Albatta sotsial media degan bir narsa bor, bilasizlar. Telefonda, kamerada ko'rishadi. Mana shu yerdan Turkiyadan barcha Turkmanistonda yurgan onalarimizga salomlarimizni g'ondiramiz. Hamda mana shu yerda izlab turgan bo'lsa, hurmatli to'y egalari, biringizga kelin, biringizga kuyov muborak bo'lsin deymiz. To'ylaringiz to'ylarga ulashaversin. Ilohim xonadoningizda baralla to'ylar ovozi yangrayversin deymiz. Olib keling shirinlik tortlarni. Qo'llarni birgalikda olashib, hurmatli kelin-kuyovlarimiz. Qanchasi mol dunyo talashib, yotibdi tuproqqa qarashib, yaxshilik yo'lidan adashib, odamlar dunyoni talashma. Ikki ko'z tuproqsiz qolmagan, qolmaydi dunyoda o'lmagan, hech kimga vafosi bo'lmagan. Odamlar dunyoni talashmang. Iskandar dunyoni oldi-ku, o'rnidan barchasi qoldi-ku. Bir-biringiz bilan tishlashib, odamlar dunyoni talashmang. Bitta jon ichida bitta dard. Ikki bor yashashga yo'q imkon. Insonni qo'ydirar bir-birdan. Odamlar dunyoni talashmang. Qana qadahlar sizilsin kelinlarning baxtlari uchun. Bugungi hurmatli kelinlarimizning baxt qasriga qo'ygan er qaramlari qutlu muborak bo'lsin deymiz. Endi oshnasi qadahlar ochib sizin bugun sevinçlar sig'maydi qalbga. Nozanin o'ynagan noz qilmoq uchun billur qadahlar ko'tarilsin yana kelinlarning baxtlari uchun. Birgalikda oshlari qana qo'shtirmangizlar, baland ovozlar, guldiroz qarsanglar bilan. Ko'taring do'stlar ushbu qadahni. Dunyoda sevgining borligi uchun. Ko'taring do'stlar ushbu qadahni. Kelinlarning bugungi baxt to'ylari uchun. Birgalikda 1 2 7 katta. Salomat bo'lingizlar. Hayotlaringiz oldingizdagi tort kabi shirin, shampanskidek jo'shqinli, kitobdek mazmunli, to'ydan sovlaridek tiniq bo'lsin ilohim. Birdan bir tilagan baxtli bo'linglar. Yaxshi turmush qurib, davron suringlar. Xalqimiz aytadir, o'zbekka ayib yo'q. Keng hovli to'lguncha farzand ko'ringlar. Qizilgul degani rayhon emasmi? Qiz bola degani mehmon emasmi? Kelinchak onajonning uyida kechirganlari qaynoning uyida armon emasmi? Kelinchakdir bugun sizning ismingiz. Yarashibdi bir-biringizga jismingiz. Baxtli bo'ling, nurga to'lsin uyingiz. Chinorlik uzoq bo'lsin sizning umrlaringiz. Endi esa hurmatli mehmonlarimiz, keng davramizga kelinlarimizni valisga taklif qilamiz. Hozir ikkita valis bo'ladi. Birinchi valis, kechirasiz. Bir daqiqa. Mana shu yerda nikoh uzuklari kelinlarimiz shu. Topshiring. Yangasi. Kelinlarimiz uchun nikoh uzuklarini. Ana endi kelinlarimiz, sizlar bugundan e'tiboran Turkmaniston xalqimizning yangi bir oilasisiz. Hurmatli kelinlarimiz, sizlarni davramizga, valisga taklif qilib qolamiz. Kelingizlar, hurmatli kelinlarimiz, marhamat san'atkorlarimiz. eden Rabbime şükürler olsun sevdiğim. Gönlünü gönlüme nasip eden Rabbime şükürler olsun sevdiğim. Uyandım bu sabah, varlığına teşekkür ederim. Senin adınla uyandım bu sabah, varlığına teşekkür ederim. İyi gün desen, kötü gün desen, nasıl özlemiştim bir bilsen. Yokluğun anlamsız, bu dünya vefasız, ruhuma hapsettim adını. İyi ki hayatımdasın, sensiz kimler anlasın, attığım her adımdasın, sol yanımsın. İyi ki hayatımdasın, sensiz kimler anlasın, attığım her adımdasın, sol yanımsın. Gönlünü gönlüme nasip eden Rabbime şükürler olsun sevdiğim. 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 Teşekkürler sevdiğim. Dualar eder insan, mutlu bir ömür için. Sen varsan her yer huzur, huzurla yanar içim. Dualar eder insan, mutlu bir ömür için. Sen varsan her yer huzur, huzurla yanar içim. Çok şükür, bin şükür seni bana verene, yazmasın tek günümü sensiz kadere. Ellerimiz bir, gönüllerimiz bir, ne dağlar, denizler engeldir sevene. Bu şarkı kalbimin tek sahibine, ömürlük yarime, gönül eşime. Bahar sensin bana, gülüşün cennet, melekler nur saçmış. Yürüsünler. Kadamın basından adamına geliyorum ben tavana. Çalan sen için bir tane. Tavana tavana tavana. Hayal. Salomat bo'lingizlar. Kiyoturaning akasining oshlaridan Nurik, Farid prezidentdan taklif qilamiz. Shirali. Kiyoturaning akasining oshlaridan Nurik, Farid, Shirali. Yana bormi? Yana Kiyoturaning akasining hamma oshlari. Kelingizlar. Sizlarni taklif qilamiz. San'atkorlarimiz chiroyligidan soz bo'lsin. San'atkorlarimiz soz bo'lsin. Kiyoturaning akasining oshlari. Kelinlari, sizlar ham kelingizlar. Akasining oshlarining kelinlari. Sizlarni ham taklif qilamiz. Ha! Kelinlari bormi? Ketdi! Bugungi baxt to'ylari juda-juda ajoyib qiziqarli o'tdi. Mehmonlarimiz borda, Ishmurod bobosi keling, duo bersangiz. Duo olgan omondir, qarg'ish olgan yomondir. Duo bilan el ko'karar, yomg'ir bilan yer ko'karar deyishadi. Ishmurod bobosi bormi? Keling, duo bersangiz. Bugungi to'ylarimiz juda-juda ajoyib qiziqarli o'tdi. Mana shu to'yning boshidan oxirigacha tasvirga olgan kameraman arkadaşlarım, san'atkorlarga kattadan katta rahmatlar aytamizda, to'yimizni jamlagan holda duo bersangiz. Og'ayin qarindoshlar, yaxshi, yaxshi. To'y tantana bo'ldi. Nevaramiz so'nggi Aynura qo'sha qarisin. Nasib qilsa Turkmanistonga borib, ularning sunnat to'yida nevaralarimizning kelin to'ylariga quvonib yuraylik. Baxtli bo'lsin, qo'sha qarisin. Elimizga boboli kelin kuyov, kerakli yigitlar bo'lsin, kerakli farzandlarimiz bo'lsin. To'yga kelganlaringiz uchun rahmat ag'ayinlar. Ko'p yashangizlar, sog' bo'linglar. Nasib qilsa bu to'yning davomini Turkmanistonga borib ham belgilab yuraylik. Rahmat, sog' bo'linglar. Muzikantlar, sizlarga ham rahmat. Sog' bo'linglar, Alloh rozi bo'lsin. Nasib qilsa amin. Boshqa baraka bo'lsin, Alloh bo'lsin. Nasib qilsa o'g'limiz, kelinimiz, nevaramiz qo'sha qarsin. Umrdan, baxtdan hech qachon iziga qaytmasin. Nima bo'lsa topgani oldida bo'lsin. Qo'shilganini qo'sha karib, to'ylarda do'stchilik. Allohu akbar. Amin. Aytganingiz bajo kelsin. Endi esa hurmatli kelinlarimiz mana shu yerga kelasiz. Davramizda bo'ydoq yigitlarimiz, kuyovga chiqmagan suluv qizlarimiz. Kelingizlar. Gul bazmini o'tkazamiz. Kuyovga chiqmagan suluv qizlarimiz, bo'ydoq yigitlarimiz. O'rtaga gul tashlaylik, ko'nganlarni xushlaylik. Kelinchak tayyor bo'lganda gul bazmini boshlaymiz. Kelingizlar o'rtaga. Tayyormisiz yigitlarimiz? Tayyormisiz? Yigitlarimiz tayyormi? Rahmat. Qani kelinchak. Bo'lmasa 1 2 7 ketdi. Bo'lmadi. Раз, два, три. Bo'lmadi. 1 2 3 4. Rahmat. Tabriklaymiz ukamiz. Ukamiz keling. Keling. Ismingiz nima edi? Tabriklaymiz. Ismingiz nima edi? Ominjon, nasib qilsin, mana shu eng uzog'i 6 oy icharisida mana shu baxt to'y qilish sizga nasib etgay. Nasib qilsa, inshaalloh. Birdan ansamblni ham qatnashib kelsin deyishyapti. Rahmat. Endi hurmatli mehmonlarimiz, hammalaringizga kattadan katta rahmatlar aytamiz. Yor-yor taronalar bilan kelin-kuyovlarimizni oltin afsonasiga jo'natamiz. Marhamat, san'atkorlarimiz. Salomat bo'lingizlar. Yana to'ylarimiz ustida diydor ko'rishib turamiz. To'ylari muborak bo'lsin. Kelin kuyovlarimizga baxt tilaymiz, omad tilaymiz. Yana ham qo'shiqlarni davom qilamiz. Ketdimi? Fotografchi qani o'yna Imom aka. Sen shunda. Mana kecha. Qanday? Gel gel. Az fotoapparatchi chaqir. Sen kaçtığınızda iyi olur. Fotoapparatchi yo'q. Tamam, çekler adam. Yok baştan benim.